Assalomu alaykum, sog'ovatpesha insonlar. Sizlardan yordam so'rayman. Mana shu onamni operatsiyasi uchun sizlardan yordam so'rayman. Onam mana shu yurak klapani yetishmovchiligi kasalligi bilan og'rib kelmoqda. O'tgan yili yuragini operatsiya qildirgandik. Ikkita klapan alishtirish kerak deyishgan edi. Bitta klapan alishtirilib, bittasini alishtirmagan edi. Bu yil o'sha klapan yana bekilib qolyapti. Срочно operatsiya qildirmasanglar bo'lmaydi deb doktorlar shunaqa tashxis qo'yishdi. Bu operatsiya uchun 50 million so'm mablag' zarur. Biz shu o'tgan yili bor budimizni sarflab onamni operatsiya qildirgan edik. Biz hozir bu mablag'ni topa qoplay olmaymiz. Otam pensioner, onam ikinci guruh nogironi. Shu operatsiya uchun ketadigan mablag'ni mablag'ga yordam berishingizni so'raymiz. Onamning sog'ayib ketishi uchun iltimos sizlardan yordam berishingizni so'rayman.